Avvaliga mashhur MMA jangchisi, endi esa yosh to'pirar. Afsuski, hayotining intihosi avtohalokat bilan bog'liq bo'lgan xalqning asl farzandlari tarixda ham ko'p bo'lgan. Lekin bizani umidimiz juda katta bo'lgan bu bolada. To'g'risini aytsam, bu bolani yaqib Toshkentga kelib bunyodkor bazasiga yotqizgandan keyin men o'zim shaxsan borib otasi bilan maktabga joylashtirdim. Maktabini tamom qilib, keyin institutga topshirdi, jismoniy tarbiya institutiga kirdi. Shu birinchi kurs bo'lib, hozir ikkinchi kursda bo'lish kerak edi. Afsus, shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Bu bola olamdan o'tdi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik, mavjud qonunlarni mensimaslik va e'tiborsizlik natijasida ko'plab insonlar bu yorug' olamni tark etishiga, bir umr mayub majruh bo'lib qolishiga olib kelmoqda. Ana shunday hodisalardan biri joriy yilning 11-dekabr sanasida soat 15:40 atrofida Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumani hududidan o'tuvchi M34 Dushanbe-Toshkent avtomobil yo'lining 129-kilometrida sodir bo'ldi. Yangi yil Guliston yo'nalishida harakatlanib ketayotgan avtomashina haydovchisi xavfsizlik kamarini taqmagan holda, ustiga ustak haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan transport vositasini boshqargan. Oqibatda o'ziga tegishli bo'lgan oq rangli Lacetti rusumli avtomobilni boshqarish vaqtida rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng chetiga ag'darilib ketadi. Natijada endi 20 bahorni qarshilayotgan Bunyodkor futbol klubi tarbiyalanuvchisi Diyorbek Rahimqulov bevaqt olamdan o'tdi. Bunyodkorda juda iqtidorli futbolchilarni jalb qilinadi, chunki respublikadan futbolchilar yig'iladi. Iqtidorli yoshlardan bittasi edi, chunki Gulistondan buni murabbiylar yaxshiligini bilib, payqab akademiyaga jalb qilishgan. Yosh bo'lishiga qaramasdan o'rinbosarlar tarkibiga jalb qilingan va o'rinbosarlar tarkibida o'zini yaxshi tomonlama ko'rsatib, bu yil Andijon jamoasida ijara asosida to'p surdi. Shu bilan birga ko'p jamoalarni e'tiboriga tushib, O'zbekiston kelajagida yaxshi bir futbolchi yetishib chiqayotgan futbolist edi. Andijon ketmasdan oldin biz birga yurardik, birga o'tirardik, birga ovqatlanardik. Akaning orzulari katta edi. Yutqizishni yomon ko'rardi. Doimo yutuqqa harakat qilardi. Doimo trenovkada ham, misol oddiy o'yinda bir-birimiz bilan o'ynaganimizda yutqizishni yomon ko'rardi. Shijoatlar bilan kirardi, trenovkaga chiqardi, yaxshi o'ynardi. Biz akani hammani kuldirib yurardi. O'zi kulguvchan odam edi. Lekin poliyada xarakter bordi, o'zgacha xarakter bordi. Sportnilarda o'ynardi, yaxshi edi. Oldindagi mashina afg'on qilib tez o'tib ketdi. Oppochaman deb o'yladim. Mashin yon tarafga chiqib ketdi, yon taraf baland edi. Chiqaraman deb o'yladim, yon taraf chiqmadi. Diyorda orzusi bitta men bo'lardi. Telefonimni almashtirmayman, yangi kiyim kiymayman. Dadamga maoshimni olib beraman degan. Joriy mavsumni Andijon klubida o'tkazgan iste'dodli futbolchi Olimpiya terma jamoasiga nomzod edi. U yillar o'tib yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarish ham mumkin edi. Afsuski, qobiliyatli yigit endi oramizda yo'q. Bir insonning ehtiyotsizligi natijasida boshqa bir odam va uning yaqinlari aziyat chekishi adolatdan emas. Ko'rsatilgan tezlikda harakatlanganda, menimcha bu fojia bo'lmas edi. Men o'shani aytaman va albatta o'qimagan bola qo'lida guvohnomasi yo'q inson bundan ham katta mas'uliyatni olish kerak emas. Yo'l qoidalariga rioya qilgan holda harakatlanish kerak. Demakki, bekorga qo'yilmaydi, o'sha znaklar ham qo'yilmaydi. 50, 60, 70 mashi aniq tezlikda harakatlanish uchun. Demakki, bu temir insonning hayoti, insonning sog'lig'i bu narsalardan ustun bo'lmaydi. Aziz fuqarolar, yo'llarda harakatlanayotganingizda qonun qoidalariga amal qiling. Zero yo'l transport hodisasining asosiy sababchisi bo'lib, o'zingiz va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'ymang.